San'at. Bu so'z inson qalbiga ilig'lik olib kiradi. San'atni qay bir turi bo'lmasin, unga yuragini bergan insongina uning ichida yashaydi. San'at so'zlari ichida uning yuragi deb nom olgan bu doira. Doira sozini juda ko'p ustoz san'atkorlar mahorat bilan o'z shogirdlariga yetkazib kelishgan. Ularni har biri alohida e'tibor, alohida hurmatga sazovor bo'lgan insonlardir. Bugun shu ustozlar qatoriga marhum Ma'murjon Vahobovni ham nomlari o'chmas bitiklar bilan yozib qo'yildi. Ustoz Ma'murjon Vahobov doiraga misoli ko'zgu bo'lib, uning faqat bir tarafi emas, inson aqli ba'zan ojiz bo'lgan jihatlarni ko'rsatib berdi. Azlar, u o'zgacha bir maktab barpo qildi. Ma'murjon Vahobov juda ko'p shogirdlarga ustozlik qilgan. Ulardan biri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abbos Qosimov. Ustoz haqida qancha ko'p so'zlasak, shuncha oz bo'ladi. Biz sizlar uchun tayyorlagan bu videorolik Ma'murjon Vahobovning xotirasiga bag'ishlanadi. Marhamat, tomosha qiling. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli aziz do'stlar, birodarlar, bugun Ma'murakam Vahob to'g'risida ukalar so'radi, ishi boshlashgan ekan. Men juda xursand bo'ldim. Ma'murakam to'g'risida gapiradigan bo'lsak, juda ko'p narsalarni gapirish mumkin. Ma'murakam avvalo buyuk, yaxshi inson edilar. Ma'murakamni eslab ko'p narsalarni gapirsak bo'ladi. Ma'murakamning o'zini shkolasi bo'lgan, bizani ham shkola bo'lgan. Bolalar shunchalik bo'lardiki, dorichilarni bir-biridan tashlashib ketgandek, go'yoda hayron qolinardi. Lekin palonchini aka-ukalar dorichilar, ma'murakamni palonchi, pistonchilar dorich shogirdlari deyishardi. Ma'murakam bilan gaplashib o'tirdikdi. Ma'murakamni xonadagi men Büyük yaxshi davrasi insonlarni rasman qo'yib olman. Shular insonlar ichida sizlar ham o'rningiz bor dedim, xursand bo'lib ketdilar. Ma'murakam shunda ertasiga rasm olib berdilar. Olib kelib xonaga qo'yib qo'ydi. O'z meni o'g'il chaqazdir, kelib turadi. Bolalar yaxshi, odob tarbiyasi yaxshi. Ana Amerikanga o'xshab, o'shnaqa büyük dorichilar bo'lsin. Amerikamning oxirati obod bo'lsin. Joylar jannatda bo'lsin. Bunaqa insonlarni eslab yurgan juda yaxshi. Ukalarimizga katta rahmat. Qo'rqgan ishligini oldiga boshlasin. Rahmat, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum, salom. Shinavandalari. San'atimiz juda katta judolikka Şuna davrlar buldu ki
savolu bilan ustozimiz sababchi bo'lib shu darajaga mana duorasiga yetdingiz. Qahramon aka degan zotlar chiqdi. Ulug' duorasi. Ulardan keyin davomchilar bo'lgan ularda otalar chiqdi. Mamurjonlar chiqdi. O'ziga yarasha maktab yaratdi. Mana bulardan hozir qancha shogirdlar. O'zlari xalqdan yig'gan jamiki bor san'atdagi boylikni egallashganligini hammasini shu shogirdlarga o'tkazishdi. Mamurjonni afsuski ularni qisqa ekan. Allohdan ko'zingiz ketdi. Alloh rahmat qilsin. Bu yigit shunaqa fazilat egasi sohibi ediki, juda mehnat sevar edi. O'zida bor narsani qizg'anmagan hech kimdan. Bir joyga borsa dildan xizmat qilgan. Ko'pda otangga, onangga, ustozingga rahmat degan gap ko'p eshitgan. Ko'p qoyil qoldirib ketgan joylari bo'lgan. Baraka topsin, mana farzandlari bor. Farzandlari davom ettiradi shuni kasbini. Xudo xudoni qarab, bundan buyon chiqargan farzandlar ulardan ham yaxshi bo'lsin. Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Bu yigit dorilchini hunar edi. Kasbi odam gachidi. Alloh rahmat qilsin. Akamizni Alloh rahmat qilsin. Mamurjon bilan 2022 yilda tanishganmiz. Shundan do'st bo'ldik. Birgalikda katta bo'ldik. Birgalikda O'zbekiston davlat filarmoniyasida ishladik. Keyingi paytlarda u madora sohasida o'zini shogirdlarimizni tarbiyalab, ko'p shogirdlar chiqardi o'zining yo'nalishida. Chiroyli dorachilar chiqdi. Umr qisqa ekan, ukalarimni, shogirdlarimni rohatini ko'raman. Mani farzandlar, Farhodjon, Odiljon, yaxshi farzandlar qoldirdi. Ishlarini, bolalarni davom ettirsin. Qoldirgan izlari mana ko'rib turibdi. Dunyo bo'yicha bor. Umurjon akam, Alloh rahmat qilsin, joyini jannatdan qilsin. Malakam to'g'rilarda chiroyli yaxshi gapirishdi. Yana yig'lab xursand bo'lib ko'rib tog'dek ko'tarilgan joyi mana mamlakamni shogirdlari shunchalik mana ulug'ayon kunlarda kitoblarda ehsonlar qilib shunchalik ustozni yod etib shunchalik dasturxona yozib xalaqni yig'ib eslashganiga rahmat. Kelajakda shu mamlakam shogirdlari ham ustoz bo'lganda ularni shogirdlari ham yaxshi kunlarda yaxshi narsalarni eslab ustoz shogird an'analarini esdan chiqarmasdan davom ettirishlarini tilab qolardim. Hammasiga ming rahmat. Yo'l safar qilgan shogirdlari ham sog' bo'lsin. Mamajon hozir eslasam ham ko'zimdan yosh chiqyapti. Man o'sha mamajonni 40 yil yurib Rustam Qorimina yurgan. Yo'qligini. Ustoz yo'qlab turardi, borib turardi. Hamma narsani vaqt turardi. Mayli. Amin. Joyi jannatdan. Nomlari va salomat bo'lsin. Qorong'i do'llarni uyga to'lsin. Dünyada arkadaşlar nasip eylesin. Pir ustazana Allah'ı kolla kuvvetlesin. Yaratken egem oldu. Cennetke muhafızı. Avalan var mı Avrakem? Allah rahmet etsin bana. Supra Park'ta 55 yaşlı gidip ergen kadın şey kurdular. 3 yarım bir payeti de kurdular. Kutak yarasınlar. Esnele kaldım. O gün buraları şuraya gidersin. İnşallah. Ustaz Allah rahmet etsin. Ben de yine ilk sallarını Abbasyon başına gittim. Ben de Ruhcan çoğutları. Ruhcan geldi. Mamurakem'e niye var ya çoğutları? Niye var ya çoğutları? Abbas geldi. Abbas çoğutları. Ben yam Allah Teala kıyken ilk sallarını Allah da razı kabul etsin. Ben yazdım yanmasın yeti geçsin. Hazır ki bana çakar edilen insan hamamız ki tanıklı. Şu yovayı yol deyişedi, doyuracılı tezkere yol deydi. Şu tezkere yolu başlıyorsa şu insan böyledi. Şu insan bence şu yolu kurtarıp, kursatıp, bergerle başladı. Hazır ki nöbet, namreke okabıkı. Rahmet. Karsa gülü.
ustoz, san'atkor. Mana bütün aramız mamlakatimiz yo'lida mana bir yaxshi narsalarga bel bog'lashdi. Ilohim omadlarini bersin. Ilohim shu mamlakatimiz ruhlari qo'llab-quvvatlansin shularni. Shunchalik eslab, shu narsani qilayotgan ekan omadlarini bersin, baxtini bersin. Mamlakatimiz yaxshi insonlardan. San'atlariga ham hech qanaqa gap so'z yo'q. Qahramon mana bu narsani bitta chalib bergan. Mana shu narsani bitta chalib bergan. Xo'p aka. Shu narsani bir chalganda shunaqangi bir usullar bilan, bir narsalar bilan shunaqa qilib bir chalib berarlarki, bunaqa inson hozir menimcha kam qoldi. Yana bir joylar bordiki, bir qochimlar qilib qo'yardi, shu kulib turardi, mana shunaqa qilib kulib turardi. Qalay, qalay deb qo'yardi. Ayya, o'xshamadi desak, undan boshqasini qilib qo'yardi. Mabrakam o'xob ustani Alloh rahmat qilgan bo'lsin, joylar jannatda. Bunda oqibat bildirib kelgan jamiki ustoz shogirdlarga Allohim o'ylagan yaxshiyatingiz bo'lsin. Sizlarni qilayotgan xayrli ishlaringizlarga ham Allohim o'zi barakatlar. Amin. Bu sizlar qilgan ishinglar tarix bu. Xudo xudoningga bu mehnat rohatini ko'ringlar. Shu xonadonga faqat yaxshi kunlarga kelish nasib qilsin. Ma'murjon Vahobov 1952 yil 27 oktyabrda Toshkent shahrida tavallud topadi. Ustoz yoshlik davridan oq san'atga ixlosi baland bo'ladi. U 6 yoshidan boshlab doirani mahorat bilan chala boshlaydi. Maktab davrida maktab tadbirlarida faol qatnashadi. Ustozlar u do'stlarning e'tiboriga tushadi. 1970-yil. Frunze aka boshchiligidagi ijodiy guruhga a'zo bo'ladi. U o'z intilishlari ila ustozlar hurmatiga sazovor bo'ladi. Vaqt o'tadi. U o'z mehnati bilan doira san'atiga o'zgacha bir murakkab yo'l kashf qiladi. Bu yo'lni u minglab shogirdlariga o'rgatadi. Uning eng yaqin shogirdlaridan O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Abbos Qosimov bu yo'lni dunyoga tarannum etdi. Ma'murjon Vahobov juda ko'p ijodkorlar bilan ijodiy ishlar qildi. Bulardan o'zbek san'atining iftixori bo'lgan Tor qiroli deb nom olgan Rustam Qora Tursunov, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mahmudjon Azimov, O'zbekiston iftixori O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artistlar aka-uka Islom. Ustoz yana ko'p san'at shaydolari bilan ijodiy ishlar. U hech kimdan qimmatli maslahatlarni ayamasdi. Qalbi pok, yuragi daryo inson. Ma'murjon Vahobov 63 yil umr ko'rdi. U shu umr ichida 1000 yildan ziyod umr qoldirdi. Uning nomi har on qalblarda abadiy bo'ladi. U yaratgan yo'l dunyo sahnalarida jarang sochadi. Uning shogirdlari o'zbek san'atini dunyoga tarannum etadi. Ruhingiz shod bo'lsin. Xayr ustoz. Biz sizni hech qachon unutmaymiz. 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 Thank you.
bo'lish o'limga bosilgan qadam deydilar. Ma'murjon doiradan haykal qurdi san'at ustiga. Yo'q, sodda inson edi. Ba'zan ma'yus, ba'zan kulardi. Ammo u ustozlariga ustoz bo'lardi. Farhodu Abboslarga ustoz bo'ladi.